xullas bankda ishlayman. Narman men pul topaman bir oyda. Bir minut, onam. Alo. Alo. Ajon. Ha, boshqa qiz bilan gaplashgisi kelib qoldimi? O'rtoqlaringiz yetdi, ipskani topib qopsiz. Hozir men boraman, kelinglarni ham yubitaman. Ko'rsatib qo'yaman birovning yigitiga osilishni. Bo'pti. Voy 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 voy. Aniq, men seni bo'y aldadim. Men bankda ishlamayman. Men o'zi rejissyorman. Yo'q-e? Ha, hozirchi mana bitta o'quvchim bo'tga casting topshirgani keladi bitta qiz. Qara, sen unga baho berishing kerak, qara. Zo'rmi? Alaris, tonni o'zgartirib gapiraman. Kim bo'laman men? Xolamning qizi bo'ladi. O, xolasining qizi. Birinchidan, bu mana yigitim. Rollaringiz rosa tabiiy o'ynar ekansiz-a? Ikkinchidan, 3 yildan buyon gaplashaman men bu bilan. Sizdan zo'r aktrisa chiqadi. Hozir ko'rasa aktrisa. Jonim, nima bo'ldi? O'zbek ssenariyda uradigan